Muhammad Sodiq bilan supermarketga kirib muzqaymoq bilan sirok oldik. Muhammad Sodiq. Muhammad Sodiq, ayva qiling. Mana turli xil shokoladlar, pechenyelar. Buni yaxshimikan? Zo'r. Maza qilyapti Muhammad Sodiq. Kassaga keldilar. To'xtang. To'xtang endi. Bo'lmayapti. Olmang, olmang, olmang. Bo'ldi, bo'ldi, o'g'lim, bo'ldi. Yuring. Yuring, kassaga, kassaga boramiz. Bo'ldi, o'g'lim. Aqlligim. Yuring, aqllisiz-u. Hamma narsa olasizmi? Bo'ldi, o'g'lim, buni olmaymiz. Odam ko'p. Bo'ldi. Yuring, yuring, yuring. Ana, muzqaymoq yeymiz, ha? Hop deng, hop deng.